Yana bitta qilgan xatolarimizdan bittasi, bironta ish boshlayotgan paytda o'sha sohani chuqur analiz qilmasdan turib, ya'ni MVP'lar yasamasdan turib, aholining fikrini bilmasdan turib, bizlar o'zimizni fikrimizni to'g'ri deb hisoblashimiz. Bunga bitta misol keltiraman. Bir fabrika Germaniyaga juda zo'r kolleksiya tikdi. Ayollar uchun, Germaniyaning ayollari uchun juda zo'r kolleksiya tikdi-da. Lekin nimadir bo'lib, boyiga kolleksiyani Germaniya taraf olmadi. Germaniya taraf olmadi, u narsani sotish kerak edi. Biz o'sha paytda yaqin do'stligimiz bor, ham ancha-muncha oyoqda mustahkam turgan korxonalardan bittasimiz. Aytdiki, shu tovarni senga bersam sotasanmi dedi. Men endi boyiga tovarni bordim, ko'rdim, ushab ko'rdim, matoni ushab ko'rdim. De, mato yumshoq, qaymoqdek yumshoq. Endi paxtaning eng zo'r usuli. Paxta o'zimiz sotib yurgan narsa, qilib yurgan narsamizdi. Nima yana force major holat bo'lishi mumkin. Bilaman, trikotaj sotamiz, bilaman, O'zbekiston mahsulotini sotamiz. Tovarni ko'rib turibman, tikilishi juda ham zo'r va hokazo. Shartnoma qildim, va boyiga tovarni olish uchun 500 million kredit oldim. 500 million kredit oldim. U paytki hisob-kitob uchun juda baland pul. Hozirgidek emas. Boyiga tovarni olgandan keyin o'zimni filiallarimga chiqardim va tovar azbaroyi ko'pligidan bek baraka deb do'kon ochdim. Bek baraka deb do'kon ochdimda ichini to'ldirdim. O'sha tovar bilan to'ldirdim. Lekin qanchalikka kalta o'ylaganligim aholi boyiga tovarni olmagandan keyin tushundim. Chunki nimaga? Birinchidan nemis ayollari erkaklari ham juda baquvvat, baland bo'yli katta bo'lishgan. Unaqa razmerda o'zbek ayollari yo'q. Endi u materialni kesib ikkita ayolga ko'ynik qilib berish mumkin-da. Shunaqa katta balshimerka razmerlarda. Bu birinchisi. Ikkinchisi o'zbek ayollari endi o'sha paytda hozir ko'payib qoldiki, lekin o'sha paytlarda kalta shorti, lyamka futbolka, boshqa narsalarda yurishmaydi. Ayniqsa bunaqa katta razmerdagilar. Yoshlar kiyishi mumkin bu narsani, misol uchun. Uyda kiyishi mumkin, boshqa qilishi mumkin, lekin baquvvat bo'lgan, kilosi og'ir bo'lgan ayollar lyamka futbolkalarda shorti bilan yurmaydi bu narsa. Tushunmaganman, maslahat qilmaganman hech kim bilan-da. Ko'rganman, material zo'r ekan, tikuvi zo'r ekan, choklari zo'r ekan. Yevropaga qilingan tovar, hamma sertifikatsiyadan o'tgan, nima narsa yana xalaqit berishi mumkin deganman-da o'zimcha. Lekin maslahat qilmaganman. Bir olib ko'rib, bir ayolim bilan maslahat qilib, boshqa ayollarga ko'rsatib, mamlaqa narsa bo'lsa, kiyarmidinglar, buvingiz kiyarmidi, xolangiz kiyarmidi, onangiz kiyarmidi degan maslahat qilmaganman. Ba'zan bilaman deb kibrga ham kirib qo'yamiz-da, tushunmaymiz. Tushunmasdan turib katta xillik qilib qo'yamiz va birdan burnimiz yerga ishqalanib qilgan xatoyimizni tushunib qolamiz. Boyagi narsani 5 yil sotdim u menimcha. Olgan narximdan ham arzonga qilib sotdim va hokazo. Lekin juda qattiq pushaymon bo'ldim o'sha paytda to'g'ri odamlar bilan maslahat qilmaganimga. Mana fikrdan xulosa shuki, qaysi ish bo'lishidan qat'iy nazar. Siz inson adashuvchi. Xayollarimiz turli tuman. Bir paytda o'zida kallamizda bir 100 ta, 200 ta fikr xuddi bir tulkilar aylangandek kallamizda aylanib yuradi, dumi bir-biriga tegmasdan-da. Shoshib qolamiz. Tez qaror berib qolamiz. Natijasida bo'lsa qiynalib qolamiz. O'shaning uchun qanaqangi holat bo'lishidan qat'iy nazar. Agar sohangizda nimadir yengillik qilmoqchi bo'lsangiz yoki qaysidir bir katta ishga kirmoqchi bo'lsangiz, maslahat qiling. Otangizdan so'rang, onangizdan so'rang, atrofingizdagi o'rtoqlaringizdan so'rang. Bo'lmaganda, misol uchun bir odamlardan so'rovnoma qilib ham bilish mumkin-da odamlarni fikrini. Men shunaqangi holatlarni bilaman, bir
ko'chadan fabrikamizga bola keldi. Bola keldi dedi-ki, "Mana bu narsani tikib beringlar, narxi nech pul bo'ladi?" Soni nechta dedik, kam bir sonni aytdi, biz qimmat narx aytdik, baribir tikib beraveringlar dedi. Biz dedik-ki, "Qimmat-ku narxi, nima qilasan? Tiktirmagin, kirmagin. Bu narsa hali sotiladimi, sotilmaydimi, bilmaysan-ku?" desek, "Yo'q, men bu narsani ijtimoiy tarmoqda so'rab bilib bo'lganman." degan, ya'ni bir rasmini olgan, "Shu narsa qo'limda bor, sotiladi, narxi buncha" degan va odamlar unga pul to'lashgan. Ya'ni puli bilan ovozlar ovoz berishganda shu tovar uchun. Keyin u odamda fikr paydo bo'lganki, "Ha, men ishonchim komil, demak bu tovarni shuncha narxgacha ham ishlab chiqara olsam agar, kimgadir buyurtma berib qo'limga ololsam, men shu narxdan sota olarkanman" degan fikr bo'lganda, shu narsani aytgandan keyin qoyil qoldim. Haqiqatan ham bizani hech aqlimizga kelmabdi-ya. Birinchi bir tayyor rasmni ko'rsatib ko'rib, shuni olarmi deylar deb turib, olamiz desa, keyin u narsani ishlab chiqarish aqlimizga kelmabdi-ya, deymiz-da. De.